Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanali nashatli obunachilari Edilboy Arashan qo'zi qo'chqor ishqi bozori. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida Alijon akamizning qo'ralarida kecha mana shu yerda do'stlar 200 bosh Arashan Edilboylar keldi deb so'mka qilib chiqargandik. Do'stlar, u qo'zilarimiz bir kunda ichida tugadi. Mana ertasiga davomi bor degan qo'zilarimiz yetib keldi. Qo'chqorlarga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, ancha muncha ikki tishda yo'q uzunligi, bo'yi ham ancha muncha ikki tishda damini beradigan variantlari o'ta go'zallarni olib kelib pachkalab qo'yibdilar. Narxi necha pul? Dastavkasi qanaqa? Hamma ma'lumotlarini Aljon akamizni o'zlaridan bir qator ma'lumotlarni olamiz. Aljon aka, assalomu alaykum. Joni sog'qina. Charchamay. Aka, qo'yoringlar boru sizlarga Xudoim o'zi kuch quvvat bersin. Madad bersin. Qanday ulg'iyapsizlar aka? Qanday ulg'iyapsizlar? Kelyapti davom. Xudo xolisi yana bor davom. Xuddani qo'ydi ham boru. Hali iPhone'da AirDrop deb qo'yadi, qolgan telefonlarda Bluetooth deb qo'yadi. Qo'y tugasa Bluetooth'dan tashaganda Qirg'izistonda o'tkazib olyapsizlar, aka? Loydan ham yasayapsiz, tugab qolsa. Kambo'li. Tugab qolsa loydan yasab ham qilib beryapsiz, Xudo xolisi imkon qadar. Ana men o'ylab qolaman, bunday turib-turib shu Telegramdan video tashlaganda Qirg'izistonda qo'tasha berishyaptimi deymanda. Jambo'm. Qo'ldan kelgan. Aka nechta keldi? Hazil. Endi kulish to'g'ri qilgan yaxshi-da baribir. Albatta. 100 ta oshiq. 100 tadan oshiq. 150 taga yaqin. Ha, 150 taga yaqin. Ha, 150 taga yaqin. Gap yo'q. Hozir bular Qirg'izistonni qayerdan keldi? Qirg'iziston Bishkekdiki. Qirg'izistonni Bishkekdan. Yungni olib, boqqani tayyor qilib qo'yganlar. Boqqani tayyor qilib qo'yilgan. Gap yo'q. Hammasi bir xil qo'zi. Qulaqlarini qaranglar. Garvan o'zlariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Aka, yemoq ichmog'ini sinadingizmi? Yemoq ichmog'i behijolat sinovdan o'tdi. Ha. Kechaga shuni yetib kelgan. Aha. Sinovdan o'tdi. Yana bir hafta sinov olishaveradi. Yana bir hafta sinovini beraverasiz. Aka, bitta narsa. Qo'chqorlarimizni bo'yi uzun. Bo'yi uzun. Lekin videoda katta narsa kichkina, kichkina narsa katta ko'rinadi. O yüzden bilasiz. Shunday, shunday. Endi buni bir qator bo'y bastlarini o'lchab ko'rsatsangiz, sekin-sekin barakasini kelishsin. Oyligini necha oylik dedik? 7 oylik. 7 oylik. Qo'chqorimiz gap yo'q. Lekin aka gullar ekan. Gullar. O'tgan safargini ham bir kishiga berdim Samarqandga. Bir kishi oldim. Ha. Maşallah. 100 ta qilib berdim. Bir kam 100 ta edi, 100 ta qilib berdim. Bitta qorasidan qo'shib. Buni qaranglar, yerga qo'yildi, bag'im o'lchaymiz do'stlar. 75. 75 bo'yi. Ha. Bunisini ko'ramiz. Yerga qo'ydik. Do'stlar, salkam 80, bir kam 80, ko'ryapsizmi? 70 plus hamas. 70 plus. Ha, 70 plus ga beraveramiz. 75 plus asli. 70 plus ga beraveramiz. 70 plus ga beraveramiz. Metrlar sotilmagan ekan, 75 bo'lyapti bu. Metrlar sotilmagandan keyin. Metrlar sotilmagandan keyin sotiladi. Asosiysi aka, bu narxida. O'zingiz aytmoqchi, narxida, narxini arzon qilib beraman dedingiz. Endi bularni sonini hozir batta bu 60 bosh. 60 dona. Bu qarang. 6 ta o'rta hazil huzur qilib yo'lga chiqib aylanib kelishadigan bo'lsa ham 10 tadan olsa, qolgan obunachilarimizga qattiq yetkazasiz aka. Yo, bor, yana davom bor. Ko'rsatamiz ularni. Bor, ularni ham ko'rsatamiz. Endi bularni asosiysi aka, narxini bir go'zal qilib ayting, oq bulutni qarang, oq quloqda. Jon og'ridi. Mash 1 minut, bir kishi 30 ta qo'y so'rayapti, shuni, ha? Gap yo'q. Navoiydan. Gap yo'q. Gaplashib olingchi, menga qo'yni ko'rsataman. Bo'ldi, xo'p. Bu qaranglar. Mana qaranglar. Mana qaranglar. Aka, u siz maqtashga qo'yingizni nima qilmang? Kanimizdek asosiysi aka, bu narxida. Siz qo'yni mana 1 kun oldin 200 ta bor edi. Mana hozir endi 150 tadan oshiq qo'y keldi deb. Bor, bor. Hozir hisoblaganingizda 350 ta qo'y bor deyapsiz aka. Albatta. Endi buni go'zal qilib, narxini bir chiroyli qilib, bir xursand qiladigan qilib ancha muncha odamni eshitganda o'g'lim telefonda yugurib olib kelgan odamga telefon qilib qo'ydi olaman deydigan qilib aytgan aka. Xudo xolisa, bo'ldi. Narx yengil bo'ladi. Ha, bir xursandchilik bilan barakasini bergan ekan. Narx 2,5 milliondan Farhodjon. Hammasini bir joyga olsa. Hammasini bir joyga olsa. Bundan oldingini ham 2 million 500 da o'tsa-ku. 500 dan, lekin bundan ko'ra kichikroq edi u qo'zlar. Bu qo'zlar unga nisbatan. Ularda oyoq qo'li uzun, gazli. Gazli, bu oyoq qo'li uzunroq. Lekin Alijon aka, 2 million 500 mingdan zo'r. Narxni tushiramiz deb telefon qildingizmi, chaqirdingizmi? Yo'q, endi ushlamayin, katta-yu. Farhodjon, narxni tushiramiz deb telefon qildingiz aka. Bugun mani kayfiyatim zo'r, qandaydi. Addi shitalashilini uradi aka. Vaqt vip. Lekin qo'zlaringiz ham yomon emas. Men yomonlaganim yo'q, ustavotdim. O'shanga men sizga 2 million 600 ming ya bir boshqa deganim yo'q. O'sha qo'ylarning narxida faqat kattaroq ularga nisbatan. Ha.
uchun. Ko'zlar ham puliga arziydi degan narsa ta. Aljon aka. Mana yana aytayapman. Bir kun oldin ikkisida qo'y mana shu yerda to'lib nafas ola olmay yotdi. Uni 100 tasini Samarqandga, 37 tasini Forijga, Jizzaxni Forijga. Shunaqa bo'lib-bo'lib tarqatib yubordik. Ana o'limim. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi narxi. Endi o'ting, Aljon aka, voy, begona qayta-qaytadi. Yozib qo'yadi kommentariyaga. Xudo xolasa hammalari xursand. Xursand bo'ladi. Ko'zlar zo'r edi. Bular ham zo'r, o'ziga yarasa. Aka, endi narxini o'tmasangiz bo'lmaydi aka. Arzonchi degan nomingiz bor. Mana ularni tanlab olishga lekin bermaydi. Bo'ldi gap yo'q. Qarang. Bunday qilamiz. 2 million 450 mingdan 60 tasini bir joyga olganga. 2 million 450? Ha. 2 million 400. B 50 siz o'ttingiz, 50 men o'tdim. O'tta da bo'lyapti. Qo'lni bering. Yo 100 ming. Aka 50 so'rayapman. Aka boy olib ketmaysiz. Hammasini olganga 2 million 400 mingdan tanlab olsa, qarang. Ustadan ko'p bo'lsa 2,5 milliondan. Ha, 10 tadan ko'p bo'lsa 2 million 500. Eng kam 10 tasi 2 million 500 mingdan yoqqanini tanlab olib ketaversin. Xo'p, 100 mingdan qo'shadi, 10 ta olsa tanlab olaveradi. Tanlab olaveradi 2 million 500 mingdan. Endi aka buni hali aytganimizdek tayoq tashlasa, unaqalari qanday kelishilar aka? Qarang. Bundaqasi tayoq tashlasa ham 2 million 400. Ko'ndalang tashlasa ham. Bundaqasi tashlasa ham 2 million 400. Uziniga tashlasa ham, ko'ndalang tashlasa ham. Tanlab olmasa bo'ldi. Bo'ldi gap. Shuni haydab, haydab ha. Ha. Shuni haydab o'tib ketsa 10 tasini bo'ldi shu 2 million 400 mingdan. 10 ta olamanni tayoq tashlasa ham o'sha. 2 million 400 mingdan. Shuni haydasa ham bo'ldi. Gap yo'q. Ana bo'lmasa, akalar tanlab olsalaringiz lekin 100 mingdan qo'shilinglar ekan, 10 ta olaman deb turib shuni oraya kirib turib mana. Yarimi u tomonga o'tdi mana qaranglar. Yarimi bu tomonga o'tdi, yarimi bu tomonda qoldi. 10 tasma qotgan bo'lsa ham, o'sha optim narxda beraveraman deyaptilar. Lekin qo'chqonlarimiz o'ta go'zal, barakasini bersin. Mana syomka qilayotganimizga do'stlar 5 minutmi, 10 minutmi, 15 minut bo'lgan bo'lsa, birorta qo'chqorni aha deb pegani eshitganlaringiz yo'q. Xudo xolasa sog'lomlik sog'lom, oborib boqib rahmatini aytsalaringiz bo'ldi. Yemga tashagani tayyor variantlarda sizlarga ko'rsatyapti. Dastavkasini ham kelishib qo'ylik. Dastavkasi hammasini olganga qarang. Aha. Samarqandgacha besplatni qilib beraman. Aha. U yog'ini kelishamiz. Eng kami 5 ta olsa xullas Samarqandgacha besplatni. Gap yo'q. 5 ta olsa bo'ldi. Ha, eng kami 5 ta olsa. Samarqand Toshkent eng kami 5 ta olsa besplatni. Eng kami 10 ta oladi, tanlab oladi, 2,5 millionni yoqqanini tanlab olaveradi. Eng kichkinasidan o'zingiz chiqarib berasiz. 2 million 300 mingdan chiqarib beraman. Joningiz sog' bo'lsin, barakasi. Hammasini olganga 2 million 400 mingdan. 100 ming plus 100 ming minus variantida. Gap yo'q. Hammaga do'stlar, hammaga nasib qilsin, quloqlaringni qaranglar, mana qaranglar. Qarang. O'ylanmasdan telefon qilishaversin, hammasini oladigan odam. 2 million 400 mingni aytganimiz bo'lmaydi, baribir o'tib beramiz. O'tib bermasangiz ham bo'lmaydi, aka. Shuncha qo'ydi, bitta odam bir joyga olib boqib olishni o'zi bo'lyapti. O'tgan safar 2,5 milliondan qo'ygan qo'yimiz bor-ku. Ha. Ana shuni ham Samarqandlik bitta akaga berdik. Adashmasam Uralmidi ismlari. Ashakaga berdik. 2 million 400 mingdan qilib berdik Farhodjon. 2 million 400. Ha, 100 mingni aytganimizdan 100 mingdan o'tib berdik. Akalar, bu gapi bilan telefon qilsalar yana o'tib olgan 100 mingdan o'taman deyapti shekilli. Yo'q, endi o'shani ham kelishdikda 100 ta qilib berdik. To'g'ri, to'g'ri. 240 millionga berdik. Kam bo'lmaydi. Buni ham Xudo xolasa aytganimiz bo'lmaydi, kelishtirib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Aka, bu qo'zlarni qamadik bo'lmasam. Keyingi partiyasini olib chiqib bir qator ko'rsatamiz. Bo'ladimi? Yangi partiyasini, keyingi partiyasini ko'rsatamiz. Endi do'stlar, 5 yulduzli sariq yulduzchaligidan ko'rsatamiz. Do'stlar, bularimizni Xudo xolasa akalari bir joyga olib boqib yuborgan joyi. Pachkalab berganlar, ko'chlab berganlar. Ko'rgan bo'lsangiz, pachkasi buzilgani yo'q. O'zingiz pachkasini olib, buzsangiz ham bo'laveradi, pachkalab olsangiz ham bo'ladigan variantlar. Endi bularimiz aka soni nechta? 17 tami, 20 bosh. 20. Ha, bundan keyingi so'yit. 20 dona. Necha oylik bo'ldilar jon aka? Bular 7 oylik, 8 oylik atrofida. 7 oylik, 8 oylik atrofida. Ma'lum qaranglar, dumbalarini, jonivorni ko'rsatib emas. Qo'l uzun, bel uzunlaridan. O, qulog'ini uzunligini qaranglar, qulog'ini. Jonivor. O'ta go'zal. Aka, har videomda, ko'p videomda ko'ryapman. O'zi masalan, obunachilarga ham aytayapman. Hisorlarda ham zoti yangilanyapti. Bilyapsizmi? To'rtta bo'ylar. Bo'yi uzun kelyapti, quloqi uzun, bo'yni uzun bir. To'g'ri. O'ta go'zallashyapti hisorlar ham. Xudo xolasa zot yangilanib, Xudo xolasa do'stlar 200 kilo bo'lsa eng kam qo'chqonlarimiz kilosi ham. Iloyim, omin. Iloyim, hammaga nasib qilsin. Hammaga nasib. Aka, o'ylabdi. Endi bularimizni qanday kelishamiz? Qo'chqonlar zo'r, orqa oyog'i keng mana. Ko'rsatamiz, oyog'ini uzunligiga ahamiyat berib qo'yishaveradi. Metr qani? Metr doling. Bitta metrini ko'rsataylikda. Metrini ko'rsataylik, keyin narxini kelishamiz. Bo'ldi.
Bir tek yapay temel ki. Sarıklardan katlı iken. Kette kette bula. Boyu uzun iken. Kette dostlar, araçlardan boyu uzun kusarlar. Ben size göstereyim. Ciddiye koyu yapsın. 80. Maşallah. 80. 75 plus bula. 77. 201 santimetre kısılıp gene gene ciyem. Hani? Geriye koyalımız. Bu tamamına 74. Şimdi koçkallar koruyduğum bu sefer dostlar dişen hastan yaltıragan varyantlarıyla sonunu yigime dönedir. Bir paçka. Bunu çözüştü hocat yok. Bana başlayacağız hayır. Kol kolge düşkende ne çıplıyımız endeki? Bula indi 2,5 milyonlar falan. Ya ey. Bula kettara. Ey. Narkını otu veremem dediniz. Alez ona ki. Bir kere ona katlamaya ki. Yo bula kettara o da falan. Ey. Yaraşmaydı. Aka yaraşmaydı. Boma yaptı. Doğru keme yaptı sizge ki. Kim? Siz narkı çuramayınız. Orası yem sarığı yem. Şu kettara bu seyem meyli. 2 milyon 400 bin'den. 2 milyon 400 bin isimden. 20 dona, bir paçka. Bir paçka. Soniyem oz ha? Soniyem oz. Bir de mertlik kılaz. Haddim sıksa sorayım ben. Ben uzun otu verindim miyim ben? Abonatçılarımız telefon kısa uz bir nasıl otu verirsiniz? Telefon kılış olsun otu. Hemen sonra gelin kemi var. Hemen sonra gelin kemi var. Can iş sağ olasın. Bu ne yapayım karan? 10 da zorun telli olsun 2,5 milyonla. Ha. 100 milyon telli olsun. Ver oramı. Ya dostlar telli var 2 milyon 500 bin isimle. Lekin şunu ortaya tarih taşal ediyorum bu sen optum artık et oradı. Yok kanlı telli olasın 2 milyon 500 binden. Ha. Hadi. Ortaya şunu tarih taşısı 2 milyon 400 binden et oradı. Hemen bir cöge olansa ötü vereme. Eksik nasıl talla verirseniz 100 bin minus. 100 bin minus. Canı sağ olsun. Berekesine verirsen. Hemen gene açıksın. Dostlar, lakin boyunu gördüler. 80 çıkın yaptı. Sarıklardan kattı. Lakin sarıklardan arzon kı veremendi yaptılar. Anasılar ki bonus var yandı. Kora koçkar sarısını bakana dediğin hoş dokalarımız şaşırıp hoş sayısı tavsiye kılarımız. Bu dümbeli yapar öyle. Ançam şu yemlengen koçkar da yok canı var. Bundan kekin yana pul yengiler var mı? Yana pul yengiler. Uşar altı kuramız mı? Uşar göstereyim. Canı sağ olsun. Bunlar bana yeni yana keyingi partiyasını alıp çıkardık. Bunlar pulu yengir oğları Edilboy araşan varyantları da. Bunlar da emblemasını kattan top yapsınlar mı? Kılıp peçetlerini. Peçeti bulan da peçeti bulan. Otası gel rahmet nasıl peçet oyla top kene gel. Sanat asarı yubu peçet diyen bunu yıkılıp koyu var. Ozu kumanın sanat asarı turgen mi olsa? Sanat asarı ya koşu yana sanat asarı. 45 kembo meyla. Sonra ne ister canı? 32 baş. 32 dona. Of güvek he. 30 dedi yanımız diyelim 2 tane çıkan var öyle. 30 dedi yanımız diyelim 15 dedi 2 tane orta olsa. Şu ne tügelse telefonla alacağım koyayım size tügelse diye yapsın sanki. Ya da olsa bir kişi gel. Doğru sanki. Bitte de olsayım mı doğru mu? Ha. Bitte de olsayım. Da olsa bir kişini koy. Bir kişi baka diyen koy. Cep yok. Mezze kılın. Canı sağ olsun. Kuzular zor. Kuzular zor. Hı. Hakikaten zor hake. Yarvanızlar gel korktu orası ya. Otasiga rahmat. Bunaqa qo'zini yeltirtirgan cho'ponga ham rahmat, olib kelganga ham rahmat, bunday qilib sotayotganga ham rahmat. Syomka qilayotganga eng kattasi. O'zingiz ham maqtab ketdingiz. Kim maqtadi? Endi qarang aka. Bu qo'zilarimizni bo'ylari qanaqa? Bo'ylarimi? O'lchab olamiz. Hali aytadiku, ming marta eshitganda, bir marta ko'rgan yaxshi deb. O'lchab olamiz sraz. O mana Tian Shan variantlarda 2023'te en trendge çıkan koçkorları Tian Shan buladı bana. Dostlar boylarını kursat ediyorum bu sek. 77-78'e beri oramız ha Cihan. Bulur adı mı? Gap yok. 77-78'e ketti bana bunusu. Hep ki. Hani bunusu? Mesaj o iyi. Bitti bitti bir koyamaz. Ters saati bitti kursat ediyorum bu sek. Hoppa. 73. Orada o gördün mü? Yapıyor. 70 plus hamasi yem. 70 plus da. 70 plus da. 70 yok. Kulağı da karıyla. Dostlar, maş koç koruz birinci olu sattılar da ki bana bana maşan desin. Kulağı onu karıyla de. Dumbası yem tik dumba canı o. Al canı ki? Ola be. Ola be. Mahtemelik. Narka bula mahtemelik ya ki? Valla. 2 milyon 300 bin dakika beyanız bular. Kaçı hayrı var? Telefon kılısı hayrı var. Dadalı mı? Dadı. Otu verirse? Kemi bor. Hayrı bormaz, kemi bor. Otu verirse. Da başka bir tane tenci. Bor mu? Yüzü yakşı. Yakşı bor. 2 milyon 300 milyon ile telefon kılısını hayrı bor, otu veremez. Otu tasdan bol olsa? 2 milyon 300 milyon ile git oraya. 10 tolamanı tayak taşısa? 2 milyon 300 milyon ile. Canı sağ mı sanki? 10 tolamanı dediğin anam telefon kılı olsun tayak taşıydı. Ket oraya 2 milyon 300 milyon ile.
تله ولیم هم سونه مات بزه که؟ یک کان تله واسه 2 میلیون 400 میلیونه. اونیا 2 میلیون 400 میلیون یعنی زده وارو دوپ بل آسمان یا تنده دنگ هات. یک کان تله واسه 2 میلیون 400 میلیونه این که مونت داسه. ات جانی سابوسه این اوت دستم بول والش بوسه اپتومیه نه نوت بیرم. نوت بیرم. کم بومی کم بومی هکه. یه ما ات ماهی گه دوستlar بر خبته سنو بار یه ما ات ماهی گه دوستlar کوبچلیک ارجان هکه بله کنن سعیت کوش کن. دوره. دوستlar یماق ایچماقی کفالتانه بریلده چونکه قوزولار اولن چکنن که آچ بولده یه تی بارگنن که آچ بولده بارگنن که یم بری قویش یپده که بکتری قویش یپده که بولید بولید این بیتن ارسه که قوین یمه یپده دیگه حالت یوت قویش یپده دکتر بیتن ده قوی بکن قویده بلست سو اوزم هم بله من سیزم بلست مثلا چون ایچی ده بزده این بکن دیگه بسید ای خیت اروالسان دیگه نرسال بکول یافت کیم؟ اون نرسال من گه چی یافت ده؟ سال کنن اینا کورو آلودی چونه قبول آلوده دی یافت. من تلفن کلپ اکید سام فرقات جان کویدو بیکتری کویدو سپا سو بیرون من اینا خیت اروالسان دیافت. ای بزد بولندم کیم نبولند دی یافت ده؟ بیکتری کویسه سندر کویسه اولدر کویسه بز جواب بیمیمیز. آها یه ماه یک ماهی گه سالی گه جواب بیمیمیز بر هفته. سنوالی شورا. سنوالی شورا خاطر جان. اشیم اینوات چه چونکی بو کوزلر یم جورمگن بولاده باید یمگه جیچه جیچه دن ارگت اصله از آزدن بیر برگت اصله اصله بیر اصله بینگه اوزه اوشندن که سکیم ماسله وال اصله اوشند سنی نوبت که آب قویلر دوستلر یم بیر لوراده از آزدن بیر لوراده ارگت چکریده جیچه جیچه دن از آزدن بیر برگت لوراده گپ یو جانش سا بسن برکتنه بیرسن کم بومن اکه قسرسی بارینده یه نه بر پرتیه قوی بسن دوستان من این ویدیوی مازه سونگیدا نرخ ارزان سر خریدار کم بگو ل باقل دیگون سون تگنه تولد دیگون واریانت لردن جذب یوزن کوزلر دست لرگه بر قطار ابزور نقل کورسات هم. لیکن ارزانه که حاضر که چکارگن لریس بدن بر دانا فرق باره کن. لیکن بوی باستی ازولیگه برخر. ایتدا از گنا ارغلاقه. بدن سال آچرا. ها از گنا ارغلاقه کن. ولرگیم لیکن نرخ ارزان کو برسید. اوش اوت ورگه پلیس گه برنجی آن مکه گزه دیوان باشه اوش لردن اتلاف کتاد جواب گه بدم شو جواب گه دیگه از نرخ را بلمیم نرخ نسیز ها ارزان بردی زیو مثلا مکه لردن 100 میلیون نوت بیارم این برقام مکه لپل نوت بیاری ارز این هر بیت تسیه 2 میلیون 200 میلیون کمی بارم همه سنگینگه تلفن کلاس هایر بارو دیمی همه سنگین آدمیه بریارم کم مکه لپل نوت بیارس تلفن خسین هدین. ها. 2 میلیون 200 میلیون کمی بار. کمی بار. اوتی بیرم. جانی سال. 2 میلیون 200 میلیون یا کم تله باقی داشت. این نه اکلا بیت نرسانه سوپ چاپ کردند. کج کار باقی دیگه اونا از بلاده. بر کم مکه بولی دیوام بسه بر کم مکه پشیر بیر دیوام بسه از یک کم بولاده. اگر بو یک کم مکه نه بو بیت کج کارم از نیتکیه. هر برگه بر کم کن خدا خالص نرخانه اوت دم نیابتله. اش تمام دیگه سوپلا آل باقی دیوام بسه اکلا رد. انت کاب توپ کتاده. مکارلا خلا آلان مکارلا. اکول واکسن لرده بگم با مگم. اکول واکسن اصلا قیم مس. آها. بارگن نکیم بر 3 گن آب خواجه ماست داشتیم یا نوز لرده بر قطار خواهی شورات. ترتاقانه چکار؟ ترتاقانه چکار؟ بس کیم دیا خب پیدا اکول واکسن اصلا. اگه بیام وشی کندن این تاشسیم. نکاست تاشسیم 2 میلیون 200 میلیون خاله گن تله واسن 5 تا چیدن. آها. اون تماس 5 تا سن تله واسن یا قانون 2 میلیون 200 میلیون. هم اصلا الان من تلفن کسه کم بار و تو بیارم. جانی صاحب بسم برکت سنه بیرسه علی جان اکه کم بامین مهنت لریز گه راز بود پیس لر چونکی اکه سلر ده مهنت لین حلال مهنت او اغدان اپیوال یونیون آگیزدر قاندون توله اونو ترچاغانو اوزمز بلمز چون ایچ دیرگل لر قوید ایچ دیرگل لر بلد لیکن هم مگه نصف شده باید سانه 17 باش 17 دانه یعنی قرنگ وقت که سفر گی قویدم قاب کتیم بر توت دامو قویم بازش مثلاً توت شن هم کورسات توت بیت کورسات کورسات توت کتیم تور دانه تور دانه اش خوران از ده بونسی گه اکلا بونسی گه بونسی گه کنی بیت کورسات الیکس تور دانه بونس نگینگی 2 میلیون 200 میلیون بیاره ما آها نارگی سنگینگی 1 میلیون 600 میلیون بیاره از منو 2 میلیون 200 بیرون رفتم 2 میلیون 200 بیرون رفتم لابس می لابس جانی صاحب بسیم برکت سنه بیسیم وقت که سفر گیدم اش تور دانه قاب کتیم من یکی تن نری کشکن دادم 1 میلیون 700 میلیون اونو ساتیک سعی 6 تاسنه یکی تاس خواب گفت که 1 میلیون 600 میلیون بیارم من اصلا 2 میلیون 200 میلیون بیارم سالم نیست سالم ها سالم گپ جانی سال بودم بلکه بیارسن دوستlar منزل لستات کویم از منزل ما نمیگه ولایت تورا قرقان تو مرا وش مشکور ارزان چیلر اوبتیم سری یکی سر آخش لاغه دوستlar من اشو هفته ده من اشو هفته ده رکورد یانگلگه الجانگه مز بولدنر بر 200 باش بر 150 باش
Şunu yap giden insanımız şu Elcan Akan buldular. Korelerde koy tola kel orasını. Yine bir teybimiz var ki. Bunu 16 tas koşkar bir tas uruğa çeken indi gördük. Köpeysin. Bir tane sağlık. Bir tas uruğa çeken. Bir tane sağlığı var ki. Kele korene koyuyor tolları ediyorlar. Berekesini versin. Canı sağ olsun. Numarlarni pastda qo'yib qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hech kim aytganiga sotmagan. Yana narxini o'tib arzon qilib beradilar.